Videolarımız ko'rgansiz de, boshqa joyga kirib ketmasin deb asiz. Chiroqingizni ko'ringlar. Ana. Sizlar muxlislarman. Rostdan. Qolim yopdi. Mamchi kopis nima bor? Menga izzatdan pro. Prosta. U xuplab qo'yibdi. Qachongacha deysiz puliga ijod qilasiz? Chunki turibmiz kichkintgina. Akestan men xadormidan sochidan topgan kelyapti. Revizor bo'ladimi o'zi? Qidiramasan. Kepegam chiqmoqchi edim-da. Ha, buni Amerikadan olib keltirganman. Shunaqa maqtamasiz. Siz o'g'lingizga qancha pul tikkansiz? Sizga serenada aytib beray men. Bu yerda kirasizga. Podvoldagi intervyu. Bittachi naskilami? Ish mumkin emas bo'lgan joylarga ham kirdingizmi? Ha, koronavirus. Yaxshilab bilib olasizlar. Qo'y, svetochka. Bit ko'tarib olibdi. Svet yo'q, Wi-Fi yo'q. Baqir chaqir, janjal. Bitta umuman yo'q, to'xta, bitmas. Uzr. Xursand bo'ldim, juda ham. Nima, svetochka qoldimi yana? Yo'q, ijod buni olib ozgina sir so'radim. Shok ham shok bo'ldi lekin. Barcha shukr sayt muxlislariga salom. Biz bugun yana bir xonandani emas, ikki xonanda, bitta aktrisani shokka chiqamiz. Videoda tomosha qilsangiz, kimligini bilib olasiz. Lekin ko'cha suv bugun. Yana yo'q kiyim olgan. Men bu yerda chiqib ketdim-da. Ko'ramiz, kim bor, kim yo'q. Bugun o'zgacha kun. Biz qatuvlar bor, qatuvlar. Oy, kiring deshta. Oy, sizmi? Tushunmadim. Men haydovchimidim. Assalomu alaykum, qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Sizlar bilmaydim ish qilib. Yo'q, faqat ichkaridada, qoshimda chaqirib turdim, nima qolamiz? Kim eshikni ochdi? Oysimi? Yo'q, kameradan ko'rib ochib qo'ydim. A, yo'q. Kel. Anaqa nima, to'xtang. Faqat o'zi bilmaydi-da, xabari yo'q-da. Izzat qayerga chaqiramiz? Yana mana shu yerga olib kelganimda shunda xol bor edi shu yerda. Ha, xol bor-a? Unda biz kirib olganimizdan keyin chaqirasiz. Bo'ldi, bo'ldi, keyin xol studiyada chiqib qolmasin deb. Bo'ldi, chiqib qolmasdan ketdik. Zan operatorimiz, yana bitta operatorimiz. Ikkinchi operatorimiz qani siz? Ular o'zlari bilan o'zlari olaman, menimcha. Keling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Sizlar yaxshimi? Charchamayapsizmi? O'g'lingiz tug'ilgan kunidan, siz ham tug'ilgan kuningiz baxt, saodat, omad tilaymiz. Uzr, endi yuzga bostirib keldik. Kechirasiz, kimsiz sizlar? Voy, kimsiz sizlar? Alaysa. Tokuzdan. Ma. Men popularni Bunlardan saytlardan saytlardan aptamiz, blogger. Biz ham o'rgan kuniga shu rejalashtirib shu chaqirganingiz o'zida ham vaqt yo'q qoldi. Qattimiz? Qattimiz. Tepada xonasi. A, tepada. Yo, to'xta, yana qafan ko'p qachon keladi? Fan klub ham o'zi. Bo'ldi, bo'ldi hozir. Chaqirib, fan klub kelsin. Fan klub kelsin. Birgalikda? Ha, birinchi marta ko'radi, keyin fan klub ko'radi. Tug'ilyapsiz, bilan tabriklaymiz. Sizlar yaxshimi, charchamayapsizmi? Bilaman, bizni kutmagansiz. Biz mana o'rtog'ish orqali keldik. Ha, tug'ilgan kun. Tug'ilgan kun bo'lsa surpriz. Eng yomoni bo'ldi. Eng yaxshimi siz tug'ilsiz. A, yaxshimi? Rosa kutilmagandek. Yengil. Faqat biz sovg'asiz keldik-da. Maylimi, kirgizasizmi? Siz o'z sovg'asiz bizga. Ha, xolisiz? Sovg'amiz. Mashina hozir faqat da, mashinada. Hozir bir. Bir kim to'rt olib keldik, bo'ladimi? Bari. Juda ham katta edi, o'qishda. Xafa bo'lish yo'q, ashulasini siqgansiz-ku, to'g'rimi? Shunaqa. Shuncha mashina qilib keldik-da. O'zingizga ham xafa bo'lish yo'q bo'ldi. Qalaysiz, yaxshimisiz, tuzsiz? Yaxshimisiz. Xudoga shukr, oyoq kiyimni olishda qiyin bo'ldi. Surprizsiz. Kimsiz deylar? Kim hayron bo'ldi, kim o'kirib kelyapti? Begona qiz deb, ha? Kimsiz, kechirasiz, kimsiz deylar? Mehmonlar xursandmiz, xayrlandik, ishimizni ochdik. O'zingizga tug'ilgan kuningizga mana keldik, qarang. Kelsiz. Bosh kuni hali uyda bo'lasizmi, yo'qmi? To'g'rimi? Amallab hozir ketmoqchi edi o'zi. Amallab ushlab turibman hozir. Ketish kerak edi. Bu tug'ilgan kuningiz. Tug'ilgan kunim yo'q, o'zi tug'ilgan kunda har yili o'zi keng nishonlaymiz. Bu yil endi sal oila bilan, uydagilar bilan o'tirgim keldi, to'g'risini aytsam. Qayerda o'tirasizlar? Shu yerda. Ha, shu yerdami? Taklif qilamiz. Hoy, rahmat. Ustol qo'ydinglar. Yuring, yuring, mana sal. Bu hozir bizani stolga olib ketayotganlarining sababini men bilaman. Nima ekan? Videolarimiz ko'rgansiz-da, boshqa joyga kirib ketmasin deb aytsiz. Lekin baribir kirishimiz kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi, iloji yo'q. Ko'rganman, hozir ikkilanib turibman. O'zi o'shunaqa bo'ladimi yoki intervyumi? Endi bugun tug'ilgan kuningiz-ku, shuncha. Lekin baribir kirishimiz kerak. Endi muxlislarimiz xafa bo'lib qoladi. Biz sizga bonus chiqib 4 olib keldik. 4imiz olib kirsin. 4 hozir shuni. Ta, muxlis deysiz, masalan, unmaydi, quruq bo'lib ketdi, quruq ekan deb.
این تولیان که هنده اینکه باقی در کپ کرش کرده کتار من اینستگرام در خویگه اینز دی کردم مخلیس لانیم کردیز ما؟ ها راسته نمت بیاس شده؟ او جده بر راست چرالی گپ لر؟ چرالی چرالی بر پزیتیو باین گپ لر بویس خانده؟ بومل سیوم که دی کلر آه کمی لما؟ منم چه بلمس همه اینده سیوم که دم گروپ کسیلم بویز کرمخ چی که بسه؟ دادم لشد کلر ایکن دادم لشد Instagram'da yazışları bu içi, o izahları mı? Şuna kayımlanı. Qara hamma narsani bilchadi da bular. Men hattoki sizni bu yilligingizni bilmagan ekanman. Lekin ko'pchilik odamlarga o'xshatadi. Bu umlarni o'sha odam ko'proq odam oilalar deb o'ylashadi, lekin unaqa emas. Unaqa emas? Yo'q, unaqa emas. Oyiz san'at sohasiga aloqasi yo'qmi? Yo'q, oyimlar doktorlar. Birinchi raddomda nima qilarlar? Ishlaydi o'sha yerda starshiy sestralar. O'tiring unda. Sabab kelinglar. Bemalol. Adalari ham tashrif buyurdilar. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Sizlar yaxshimi, charchamayapsizmi? Mani tanisizmi? Fokus. Uni xudo endi ham kelib turayotgandirlar. Bugun o'g'lingiz tug'ilgan kunlariga tabriklagani keldim. Rahmat sizga ham. Tabriklayman har holda endi o'g'lingiz. Bizni turdi-yu, ashim kutilmagan savob bo'ldi. Aha. Sizlar turibdilar deshatdi. Hali endi o'zlar ham hozir shu kutalar-ku. Juda apasniylar-da, hadi. Videolarni ko'rmagansiz, juda apasniylar. Hozir bizangida itos ham bosilib turibdilar. Men odamlar ko'pdi hozir ancha. Boshqalar ketib yugurib ketib qoladi aldab. Hozir yana bitta sovg'amiz bor. A, yana sovg'amiz bormi? Sovg'alar boy bo'ldi lekin. Adingizdan bugunmi sovg'a oldingiz? Adamdan yaxir. Ham yaxir, yaqiroqdan sizga. Endi berilgan sovg'ani aytamiz. Ayting, ayting. Ha, aytore. Endi shunday otingiz bor mana. Adam menga shu paytimgacha yetadigan umrim oxirigacha yetadigan savollar qilib qo'yganlar. Bosh. Aytam buguncha? Ha. Studiyaga yangi mikrofon oldik. O'zingizga hali maqtanar ekansiz, menga. O'zingiz maqtamasiz, o'zim ko'rib chiqaraman. Xudo xolisi. Xudo xolisi. Qani bizdan to'rtimiz yo'qmi? Biz o'z to'rt olib kelgandik. Sovg'amiz bor, surpriz. Faqat xafa bo'lish yo'q. Bugun endi faqat surprizlar. Qani qanday baxtli insonsiz-a? Shunda ota-onangiz bor mana, sizni sevadigan, hurmat qiladigan. Rahmat. Muxlislar yo'qmi? Sovg'atik juda ham. Muxlislar ganinglarda. Bor. Qara. Instagramda. Faqat Instagramda mı? Ya ya, o'tgan yil kelishdi, bu yil chetib bilmadim endi. 12 da kelishdi. Ko'p aytdilar. Bugun. Ha? Ha, kecha payt kelishdi. 12 da kechasi. Kecha payt. Har yili bir traditsiya qilib kelarlar, qizimiz bor. Kelib sovg'a shirin deb berib ketadi. Ha, yaxshi, yaxshi. Undan oldin ham 12 gacha ham oldim sovg'a. Sirli berib ketishadi hali. Voy voy insan. Madur bo'tdi yo'da. Fervermi? Oho. Voy kelinglar, kelinglar qizlar. Mana muxlislaringiz bor ekan Instagramda deysiz. Mana muxlislar. Mana muxlislar. Moroqqa. Tapchiki kiyoyangi. Kirgiz, kirgiz. Ana fanatlar. Telefonim ovadi mana. Xozman chiqaman hozir. Yaxshi bo'lsin. Mana ko'ryapsizmi haqiqiy fan klub. Ha do'st, qoil qolish kerak. Bu fan klublaringizni o'zimga o'tkazasam bo'lmaydimi nabodi? Bunaqasi yo'q. Bunaqa fan klub yo'q. Men har doim aytganman. Hamma bayramda, absolutni hamma bayramni deb tabriklashadi. Tug'ilgan kunimda mana ayniqsa bunaqasi yo'q, to'g'ri. Qani, shuni shuncha sug'oladingizdan yordam kelmasmi? Ko'tar qo'yishingiz mumkin beryapsiz. Bab, unaqa og'irlik qiladi. Sizga endi bugun chaqaloqsiz-ku, to'g'rimi? Ko'tarib olish kerak. Bu va kutmaganingiz. Rahmat, kattakon. Mana bugun tug'ilgan kunimiz. Do'stlar. Yo'q, hazilda. Endi shok bo'libmiz, endi shokmisiz? Shancho. Mana yuzimga ahamiyat bermaysiz. Agar tushganda boshqacha kiyinib kutardi-da mana. Hozir maytotim, muxlislaringiz-chi? Sizlar kirib keldinglar. Armonga aylanmay orzularim.
Hijronga belanmay tuyg'ularim, sevgidan sovumay qalbim, meni bu darddan qutqargan. Achin sengin tuzor yurakimga, achin sengin dabor tilakimga, hazonga aylanmay baxtim, meni bu darddan qutqargan. Yetar shuncha yolg'izlikning tunlarida yana bedor yashamoq bir-birimizga yetolmasdan ishontirsin yana meni sevishingga ishontirsin yana qaytib kelib songe nafasim berguncha bu dunyo mani qolmoqsiro yo'q ro'zg'oring kelyapsiz kelib yo'q shuncha Voy bo'ldi va ketib qoldi. Voy, ko'rsmoqchi. Yo'q, ko'rdingiz tortlarni? Isroil ekan. Muxlisingiz ekan. A, yo'q, menga ham. Voy, rahmat, kattakon. Faqat tug'ilgan kuningizda beraman. Bermasganla tortamman. Yana bitta tortlar bor-ku. A, bu birga to'ldimi? Bola ham. Qardan bola. Number 1 deganmiz. Erkak to'yimiz-da yo'q sani. Ha, bo'ldi. Voy, bu nima bu? Mana. Bu chiroyligini qarang. Mana. Biz namzan to'xtasizgina bijal qotdi. Ha, mayli. İzzet var. İzzet tozilgan. Nimalar bular? O'sha yeb ko'rsangiz bo'ladi, o'g'lim. Ha, yeb ko'rsa bo'ladimi? Bo'ladi, mana bu. Ko'p ko'rsin. Voy, yurish. Voy, yaxshimi? Voy. Qolamayapti. Ano, pisali yolishmasin deb bilmadim. Budlar kirsat degan-a? Shuncha shu bis qilib. Ayro. Vot, mana shu. Ana, tortdi. Mazilik jibil, poytam o'g'lazingiz. Tort chiqing bo'ldi-ya. Ketdi, tort ko'rsang? Yo'q, meni qidirmasin. Men yo'qman bu, tort. Yo, tort. Tort. Keling, biroq sari. Tort is ko'rgan keldik. Aytamadi. Biz особый торт olmadik bu yil. Yo'q, niyat. Tort olib keldi deshtiyu. Qotdi. Niyat ani kasseta kartina brezi. Kartina qanishda? Sog'alar. Tepaga havo xonasi chiqdi. A, xonasi, xonasi da. Ketdi, xonasi ham sunda. Sog'aga. Ana qolasiz. Qatdi edi, ana qani edi? Podarkalaringiz? Tepaga havo. Ha, podarkalar ko'rgan ketamiz hozir. Ana qay izzat. Ana podarkalar ko'rdi. Olib ketmayman. O'rtoqlar shu qo'rqishyapti, qarang, podarkani olib ketib qoladilar deb o'ylashyapti. Olib ketmayman, olib ketmayman. Hoy. Svet o'chib qoldi. O'zi borsa-da, o'chirib qo'yishadi svetlarni. Hamisha. Ha, bu sizning xonangiz, a? Buncha kichkina xonalari. Skromniy. Menga katta xona shart emas, uylangandan keyin. A, keyin bo'ladi? Bitta o'zimga bo'ladi. Bo'ladi. Ko'p olib kelishibdi mana. Ne bitki muxlislar podarklarni qilib qo'ymagansiz? A, menda studiyada turadi ular. Narsalar muxlislar olib kelgan narsalar. Hammasi studiyada turadi. Mana yasalar ekan. Mana yasalar kerak. Yasalar ekan. Qizil tutib kelishdi. Qizil qora rangga moslab. Menga moslab ketdi. Evet. Qolganlarni qayerga qo'yishibdi? Izzat so'rabdi. Okay. Menda ham shunaqa patchka bor edi. Qayerda bor edi? Patchka. Buni mening o'rtog'im berdi. Qaranglar, mana shu yerda. Hayvasmi? Bu nima bu? Men sovg'a qilishdi joyimiz bilan. Ha, chiroyli ekan. Bu yilgilari bu, o'tgan yili sig'magan yildan.
Pasta yarasi ko'pmas sovg'alar. Bek o'z tilasi yo'q qo'ymas. Zotiq deb bo'ldi, eshitdingizmi? Bu yerdan kerakli sovg'alar. Bu menimcha suv quysa chiqadigan ham ko'rinadi-ya. Qanaqa u? Suv quysiz, siz suv quysiz. Men rasm chiqadi. Men rasm. A, yo'q. Tekshirib ko'rsatdim unda, o'g'li. Tekshirib ko'ram. Ha, o'g'li. Mana olamiz, tekshirish uchun. Ha, mana ko'rdingizmi? Bu mashina. Hozir ko'rinmayapti-da, suv quyishimiz kerak. Issiq suv yetmi? Bor. Bormi? Yo'q. Qani nima ekan? Bir birgalikda suvxonani ko'rsak. Ha, suvxonada ko'ryapmiz mana. O'rtoqlaringiz olib kelganmi? Ya, bu o'rtoqlar emas, fakultetdan. Ha, fakultetdan. Bu ham mana tasbih. Bu nima ekan bu? Bu anaqa bo'lsa kerak. Bu mushkambar. Mushkambar bo'lsa kerak, mushkambar. Malatsiz. Shunaqa narsa. Eng qiyinisi mana shu. Shunaqa narsani o'zi yaxshi ko'raman mana. Ko'rdingizmi? E'tibor. Bu yerdachi. Bu yerda joyimiz bor. Kitob o'qisizmi? Kitob o'qiyman, mana hammasi, mana shu kitoblar hammasini o'qiyman. Ko'raylik kitoblarni. Fazilatlar kitobi ekan. Bu yerda menga yozilgan anaqa ham bor ekan. Ularni ham bor ekan. Mana topshirdim, mana topsin. Kim? Nomerlar nima qilibdilar? Qaray. Yo'q, mana podarka berish. O'xshash kerak ekan mana. Buni abzatini o'qib topshirdilar. Ah, she'rli yozganlar menimcha. Shunaqami? Boshdan qara, yo'q. Rasi yozuvlar chiroyli ekan, lekin mana bu yozib bilmayman. Assalomu alaykum yuzlar. Ah, sizga dil tilaklari. Qarang, shuncha dil tilak bor ekan. Erinmasdan yozibdilar, qoyil qolish kerak. Bunaqa muxlislar yo'q. Bu yerda chiqqan ko'raylikcha nimalar bor ekan? Bu shokoladmi? Qani shokolad ekan bu. Bu необычный шоколад ekan. Ha, shokolad ekan bu. Buni chetga olib turamiz. Ha, bu tengi kichik bo'lgan sovg'a ekan. Bu rasm. Ha, bu rasm edi. Qaqas mana xonangiz bo'mbo'sh ekan. Xonangizga qo'yib qo'ysiz bo'lar ekan. Qo'yib, ko'pincha narsalar hech nima bo'lmagan, o'zi yaxshi ko'rgan. Ha, bu muxlisiz bilan chiqqan o'tgan yildiki menimcha. Ha, shunaqa o'tgan yilda uyga kelganlarda. Menga uzun sovg'a qilishgan aytgancha. Qani shu uzun? Shotta pasta. U tirli uzun? Kumush. Ha, kumushmi? Ha, tirilib sug'ilib ketaman. Yo'q, xullas. Mana chiqopingiz nima bor? Shkafimda ishlama, nima sobi unaqa narsa yo'q, garderob. Muncha garderobimiz kichkina. Menga yetadi. Rostdan? Da. Endi kostyumlar pastda turadi u. Rostdan garderobingizmi? Da, rostdan. Bu yerda chi naskilami? Bu yerda ham. Qani ko'raylik, kechiklar. Ha, bu yerda ham bor ekan, yoz bor ekan, bu yerda ham mana kepkalari bor ekan. Kepkalar bor, mana. Aytgancha menga. Ha. O'tgan yil meni sovg'a qilish uchun izzat deb yozilgan bu ham. Mana shu menga ha. Special nima ham sovg'a qilishgan edi, mana bitta hozir topsam. Mana. Mana izzat shukr yozilgan. Mana. Bor ekan, yaxshi. Bor ekan. Xullas, shunaqa narsa. Gitaralar bor ekan, ha? Bu gitara o'zikimi? Kech payti chol kelganda olinadigan gitara bu. Atilab yaxshi qo'yib qo'yganman. O'ziklar sindan bildim, kechqurun gitara chalsangiz. Yo'q. Dashmida? Yo'q. Bemal albaqir primoterlarni ham shu yerda boraman. Yo'q. A, bu shkafda nima bor? Seyf bor mi bitta? Ya, u shkafda hech nima yo'q, rasmi. Bizimda pulmul olgan kelamiz degandik, chuda topolmaymiz bir. Mana bu yerda. Aha, bu yerda naqa deydi, nima deydi? Lashushlar. Lashush. Ah, voy, menga mi? Qaysi? Rahmat ko'rdim. O'z kerak edi menga mana. Menga izzatdan pro. Baraka topayim rizdan ilohim. Bugun mana ham tug'ilgan kunim devdim. Sezgan ekansiz-da, ketdik endi. Bu yerda ham bu narsa qidiramiz. Sumka bor ekan. Proli bo'ldim. Shunaqa mehribon deb o'ylamagandim sizni. Rahmat, keltiringlar. Kesoramiz. Nima bo'ldi? Yopmi? Ne asobat ekan mana? Nima bu? Prosta. Uy qulab qo'yibdi. Ovoz olmaymi? Narsalar turadi, bitta olimlar. Men bitta ko'chaga chiqsak bo'lar ekan hamda. Ha, bu yerda hovliga ko'chaga bitta ochib Zubar, Zubar chiqqaniga yopib qo'yishgan mana. Voy, hali oy qaroq turdi. Bizda jiyanlarim bor. Eting, men bitta mamdan ko'rib kiritmoqchi. Qanaqa bu yerni sarqitmoqchimi? Ko'rdingizmi? Yana endi chiqaylik. Ha, bu yoqqa kiramiz. Bu yerda nima deysizmi? Bu yerda deysizki xola Zubayr, o'ningan joyi. Ha, haligi jiyaningiz? Zubayr. Voy, chiroyligini. Qakras chiroyli ekan. Yaxshi ko'raman deysizki joylarni o'zi. Mashta. Bitta ijod qilar ekan jiyaningiz. Shunaqa. Juda sho'x. Voy, ko'rdim, kameralarni olib, o'zim operator bo'laman, anaqa bo'laman, ayvonda. Juda sho'x jiyanim. Qoyil qolish kerak. Qachongacha deysiz pulga ijod qilasiz? Yo'q, aynan hozir kunda ham 3 yil davomida hozir ijod to'xtab turibdi-da. Nega? Ijod to'roq ketyapti, shularni yozyapmiz. Klip bilan promo, rotatsiya aylanmayapti. Aynan o'sha adam.
Qachon pul berdilar? Menga pul berishni to'xtatganlar sababli. A, yo'q, beryaptiraman. Va, nima bo'ladi? Bu yerga endi erkin ijod, misol uchun, o'zing qilganda otdilar. Shuning uchun hozir sal qiyin bo'pti sizga. Sponsor topish kerak ekan, qarochi. Vot, shuning uchun ham mana siz Instagramda qo'yganlaringizni kim bu bola degan anaqalarni ham o'qidim. Ko'proq endi menimcha viloyatda hali yaxshi tanishmaydi. Nima bo'ldi ham asoba tan olish kerak bu narsani. Aynan mana shu 3 yil davomida menimcha to'xtaganimizdan hisobidan bo'lsa kerak deb o'ylayman men shaxsan. Balki. Ijod qilish kerak, pul topish kerak. Vot, shuning uchun hurmatli ko'rayotganlar sponsor kerak. Bugun 1 yoshga to'lgan munosabat bilan mana biz detskida intervyu qilishga qaror qilgandik. Mana bu yerda shotlar bor ekan mana. Zo'r ekan. Yaxshi alohida xonasi bor ekan. Yo'q, umuman meni qiziqtirgan narsa juda ham xursand bo'ldim kelganingizdan. To'g'risini aytsam, men bir savol bermoqchi edim sizga, boyga chaqirib qoldim. Men bitta narsa so'ramoqchi edim sizdan. Nimaga aynan endi shuncha san'atkorlar turganda meni tanlaganingiz bu? Chunki bugun tug'ilgan kuningiz-da. Ha, shuning uchun surpriz qildik-da sizga, qarang. Yaxshi deqlik dedik-da, tug'ilgan kuningizni ko'rib, sizni tortlaringizdan yeb yig'mamiz. Ketdik dedik-da, bekor kelmadik. Qornimiz och bo'lgani uchun bugun tug'ilgan kun inshaalloh bor edik dedim-da, qarang. Bo'ldi. Bitta nima? Bitta spalni akam bilaniki, keling bilan akam. Bittacha. Endi bu ko'rsatishartmi? Nima o'zi bu? Nimani to'g'ilaydi? A, yo'q. Ha, yo'q. Aka, tamam, men xadormi bilan? Yo'q. Men doimcha birovlarga uy kirsam, bilasizmi, vannaga kiraman? Nimaga? Chunki oynaga qarab olishim kerak-da doim. Chiroylimi yo'qmi kamerada kelmam, ko'rsa to'kishmasin. Chiroyli? Chiroyli. Nima bo'ldi unda? Chiroyli bo'lsa, qon ko'rib olamiz, nima bor, zo'yizlikini tekshiramiz-da endi. Kim tozalaydi uylarni? Uyda toza ekan, ha? Uyingiz toza bo'lar ekan. Chang ham yo'q ekan, doq qaraman, qidiraman changni. Siz revizorga ishga kiring. Revizorda ham hozir qidiraman chang. Chang. Bo'lmaydi, yo'q qidiraman. Chang masalan, aka bo'ladi, azgina qarashoq bo'lishi mumkin. A, qarashoq bo'lishi mumkinmi? Kirli yo'qmi bitta ichida? Va kirli bor ekan. Qara, kirli bor ekan. Bitta dona kir bor ekan. Men mamchada qalayzi keladi, tiq borishgan bo'lsa kerak. Mamta nima ekan? A, bitta qarashoq ekan. Qarashoq. Chang ichini ham yaxshilab nima qiling narsa. A, qarashoqmi? Nasibi hazirlashdi. A, yo'q, sizda pul bormi? Yo'q, hazirlashdi. Lola men deb o'ylodim. O'zingizdan chiqdi, iltimos. Xo'p, hozir chiqamiz. Amta nima bor ekan? Hamki, shulab qo'yibsizlarmi yana? Yo'q. Oy, shoktalar. Kim kelib qoldi bizam imzolar. Imzo ko'rsatdim shunaqa-da. Men bitta ochiladimi eshigingiz? Ha? Dani, kaltini. Nima? Qani keldi? Nima? Ha, tepa deki. Voy, bilmasmidingiz? Yo'q, jallarim bor. Shu yerda turib bilmasa ekanda qaraydi. Men to'g'risini aytadigan bo'lsam, bu yer tepada ham, pastda ham ko'p bo'lmaydi. Eng ko'p bo'ladigan joyim qo'l bo'lishi mumkin, chaqqan nomoyi odam. Voy ha. A, mashdan qaravdilar oyiz hali. Xo'p, a, qo'shningizdan uymi? Bu qo'shnimizdan uyi. Qo'shningizdan ko'rinar ekanda. Bu yerda ham qo'shirli yopaq ekan. O'rtog'ingizmi? O'rtog'im Xalilxon. Voy, suv ekan, chiqarib kiramiz. Ha, bet suv ekan ketdi. Xullas, men bu yerda, bu yerda ham emas, pastda ham emas, eng ko'p bo'ladigan joyim podvolda. A, podvolda. Bu yerda ko'p bo'ladi. Podvolda kiramiz unda. Podvolda kam qolsiz shu studiyamga. Bir ko'raylik shu. Nima bo'ldi? Nima deb turmaydi? Ana, operatorlar. Qarasiz. Qo'y, qo'y. Men bu chiqib ketdi. Biz narsam. Biz mana. Ayzaxon. Ayzaxon, siz xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, nega? Men hali yoshman-ku. Siz opa. Katta ekan, studiyangiz katta ekan, spalningizdan ko'ra. Aytaman, o'shaning uchun ham bu yerda-da ko'p. Bu orqa hovlimiz kichkina, orqa hovlimiz. Chiqib ketsa bo'ladi? Yo'q, birdan chiqa olmaydi. A, chiqa olmaymanmi? Yo'q, altta eshik bor. Ko'pagam chiqmoqchi edim-da. Qanaqa qilib ko'ramiz unda yo'qni? Ishlama yo'q. Ash narsa yo'q. Nima bekitib qo'ygan narsalaringiz yo'qmi? Safe map degan joylarda. Yo'q. A, desam shu tashlab yozasizlarmi? Ha, hamma shularni shu yerga yoziladi. Albatta. Bu kim aka? Bu ham meniki, real. Bu shokoladmi? Yo'q. Mana shuni shokolad bor. Nima deb bor ekdi? Nastoyashchi ekan bu. Qatta aytdingiz. Buni menga sovg'a qilishgan. Ha, sovg'a qilishdimi? Zo'r ekan. Mana real hitdan o'tganimiz bor. Yana fan klublardan bu kichkina sovg'alarimiz o'tgan edilar. Zo'r deb reklama qilamiz. Okay. Qaytay. Zo'r deb bizga pul to'lamagan. Shancho. Yana bu yerdachi? Bu yerda instrumentlar, rasmlar, bu yerda. Bizam uyda
همه اینسترومنت بار همه اینسترومنت بله حقا نیمه همه سا زور اکن ها ادم اینسترومنت لاره دیمه چلش بلاس ما یا ما اوز بیچی چلش بلیم نیمه معنی که اینده با کروش که خانید که اینچه خیلی ناس سو سالش نیست گریده گو کمی برون خیلی اتر یه شکل لگه سو جوازی نیناس قدر اسم زنچ خواه ماسا بیتی چلب کوره من اینطورس اوز بی اینسترومنت لارن حالی اخش چلش بلیم من بلا مای تو ادم گفت جانم بلا من اسمیزدن چی خواه میده ما؟ یایی بده چل برسله کوریدی خانه چل نرکه سیزن ارگان میرسیم سیزن مامون چل سیز گره مامون چه؟ ها بو بویم زبای رکه دویم زبای رکه زبای رم آه بو سلانه که رسیم بره من دارم لبونه باقلمانه باقلمانه کچکی نیکن کورم مسکنه ده زد او کلدم؟ کم؟ یعنی تابق لگر کلشم آیوغه کتی چپ کلم چپ کلم دوستیزن چی باله؟ Alın gelip gelişimde. Bu her yeni gelişen toluya gidiyor. Fan kulüp mü? Evet, fan kulüpte. Ay, fan kulüp ama bizi zor iken kulüp. Yani son 12'de geliştik. Her yeni gelişti. Kulüme gerek yazdı. Anki kulüme hapiste. Literatür için ben stüdyoda bulam. Oho. Energetik uças mı? Yok. Energetik uças mı? Kaçtan energi onda? Ben zavye kubaktım. Spor zavye ama. Neyim daha sonsuzum? Yok, ben kaçır. Kaçır sıkılıyorum. Baksıyorum. Ha, boks bulan şovlasın. Boks bulan şovlandırma. Kim? یارم خوب است که پدرش شانزده کی نمونه سبلا مارم چند خوب است که چیم درست بله که دوست داری خیلی لایس بله که لیا خزم زن بود شرب سری نه شانزده چیه آه وای خوب است کرده وای سبلا کرده من زن چی مزیت بامی نه آ کوش که حال خوب است کمیترن از هنگام که یاد دید میده آدم لکه وات کروگان نیک آدم سی کی شانزده شام حاله اش کنی نه نوشته چند تا است مام وای کی ادامه میدی Siz san'atkorni qizlarisiz? Da. Aktrisa har holda oyizlar. Qani loyiz nimaga ushlab qo'ymadingiz mana? Oyimlar syomkadalar, syomkaga ketdilar. Bu boy o'zim olib tashladim syomkan. Serial qanaqadir olish o'tgan ekan, o'shanga soat 11-11 yarimgacha bo'shamayman dedilar. Hech tirib ketmasdi. Agar siz kelganingiz bo'lganimda, albatta gaplashardim. Men oyiz ko'rgani kelib, mana chiroyingizni ko'ringlar. Uzun kuyup kana taptım bana. Uzun manga yetişiyordu. Kalti kalti kiyadı yani kızmadır. Şuna adıştı mı? Şuna kadar iş kiyadı. Siz etkendir soyu hıdayın çıksın ayın. Kiyadı mı da ben? Şu hayran buludum. Yok uzun normal. Şu bana. Kalada kiyadı. Etemen ki mağaz etemen de katke borsam uzun cayı böyledim. Misal ki kalti cayı kalti. Uzun cayı uzun cayı. Bana uzun cayı kiyandı mı uzun cayı kiyandı. Yeni ben bak değil. Fakat sokun şart değil mi bana? Da yok e. Mara sokuşadı Instagram'da. Oğuliz komentariyle okutturduk. Şok bop kaldım. Yastırdı. Bu hali şok küçükeniz mez dedim içimde. Bugün mali tuğla yan göz inlemeye kaldım. Mali suçuna kusuk şahat suçuna kuna var. Mavuz Ahmet bir miyim mavuz? Ahmet bir şey gireyim az. Şu. Ne işte farzadınız var? Üçte. Üçte mi? Şimdi kim? İkide oğul bir takas. Nağmatilla. Kat oğul ise? İzatilla. Şuttan mı? Ha, şutta, şutta. Bitti bana kurdum. Şutta. Çıralı bitti oğul ise? Ben farzadınlarım hamas çıralı.
Bolani birinchi marta ko'rishimda? Da. Agar shu o'g'lingiz bo'lsa. Otlar nima deysiz, nomlar? Ne'matullo. A, Ne'matullo. Ne'matullo. Hozir ular bilan suhbat qilamiz. Asl kimga qilishalar buni? U sal seriozniy rol ekan, bilmayman. Ta otib qotib qolib olarsiz. Bo'lishi ham. Ha, yo'q, otib qolsharmi? Qaysi video kamerangizga mos bo'ladi? Da. Otsa zo'r deb qiziq bo'ladi. Da, seriozniy rol. O'zingiz qaysi rollar o'zingizga yoqadi sizga? Voy, rollar ko'p. Mamma cholva nabira o'ynagan Polat Kesoyat Qosimov bilan juda yoqadi o'sha rol. Mamma Shabnamdagi ayniqsa u zo'r chiqqa. O'sha joyini ham ayamlar rahmatli qaynonamlar biz domda turganimizda 3tami 4ta tovuq boqqanlar. Stoji ekan uchun obязательно ertalab azonda tuxum yutish kerak edi o'shaga deb specialno ular uchun boqqan edilar-da o'sha narsani. Bir kun oy mehmonga keldilar-da aytdilarki, "Oy nima qilyaptilar?" dedi. "Tovuq qidon beryaptilar, men bera olmayman bu narsani" degandim-da. Shu bilan qarab turdilar o'shanda qaynona oyimlar pif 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 tu deb. "Oy, shunga ham qaraysizmi?" deganman. "Savol qachondir, qachondir qaysi joyda menga kerak bo'ladi shu narsa?" Deganlarki, shu Shabnam necha yildan keyin olingan film bo'lganda, o'sha ko'rsam shu g'ir qaynonam qiluvlarni qilyaptilar deyishibdi. Olganlar o'zlariga. Olganlar, rossivka gubka pitvats qilarlar deyishib, anaqa narsalarni. Necha yoshlaysizlar? Voy, men katta yoshlar. Haligacha men kliplarda, kinolarda pozitivniy radi qor qolish kerak. Ay, yo'q-ku. Molodets. 60 bir mavlan. Adam 80 ga kirdilar, Xudoga shukr. Oyim 77 dedilar. Так что шунака? Шунака гапларди. Ойзам бу нарса зур ижрот берасиз сага? Шу кўз учун? Йўқ. Ашлечи биласизми? Мен умуман санатдан нари одамман, лекин яхши кўраман. Ну, катта камера, мен катта ўғлимда ҳам бор, ўзи умуман фарзандларимда ҳаммасида бор. Билмиш қилади. Бизда ҳам бор. Буни йўналиши бизнес. Мен каттасинки. Қизингизки? Кетмаган. Бу педагогический институт битирган, ҳозирча нафақат ўтирибди, болага қараб ўтирибди. Лекин анақа Sağ olun. Şu işlese gereği var ki. Siz doktorsuz ha? Ben yok. Ben operasyonel starşı medistraman. Perinatal centerde işliyim ben. Umu alakız yok. Alakam yok. Lekin da. Kızıqa kılıp uzunmuz koyandı. No nila kamer. Uzunmuz ha? Gittikin uzunmuz kılıp uzunmuz kılıp etmemiz. Ne bu attı bizden işliyor adı? Çöte hem ya tınç. Zato hazırlarım hemen arsam çıktı. Ha? Kit attım. Ketdik bu xonangizga qani bir kiraylikchi. Mana bo'tdi. Kirmaguncha bab qo'ymayman dedi-ku. Kiraman, oldin bo'tdi tanishtiring. Oho, bu sport zalmi? Yo'q. Bo'tdi. Ovoz yoziladigan joy. Ham bitta o'tirib ashlaytasiz-da? O'tirib, men turib, farqi yo'q. Anaqa yer qarab, hazatga qarab. Qani bitta jonli ijro ishlaydikchi sizdan chiqdi. Gitaralarim bor. Gitaralar bilan birga. Bo'tdi ham gitaralar bu. Bu chi? Bu ham kelasi bu. O'g'ir bu. Ha, buni Amerikadan olib keltirganman. Shunaqa maqtanmasiz endi. Yo, maqtanish emas. Endi bu men maqtanadigan narsalarim instrumentlarda. Shuning uchun tot bo'ling, Amerikadan kelgan qimmatbaho bo'lsin. Shunaqa. Qaran, charadi buni, tushundingmi? Men boshligimda chalganman gitara. Siz o'z qilmagan ishingiz yo'q, menimcha. Men endi qiziq bo'ladi, boshlaydi. Yaxshi-da. Serqarda shu. Sizga serenada aytib beraymen. Serenada bo'lsa, mana siz uchun kerak unda. Qani bitta eshitaylikchi serenada. Queres mi rollo y la luz de la luna en el mar. La garganta que sin mojar que te moja de amor. Qarsaklar. Endi buni tarjimasi nima edi? Bu o'sha qizga aytilgan. Qaysi qizga? Endi o'sha o'zini yurtidagi qiziga yaxshi. Nima deydigan, xo'p? Sevgisi xor. Men seni sevdim, sevdim. Tarjimasini aytib ketdim, tushunmayapsan. Balki bu so'zlarimiz kimnidir xafa qiladi. Ba'zi bir gaplar aytilmasa ham hamma biladi. Uncha muncha sirlarni shu ashullar uchun beradi. Xafa bo'lish yo'q, endi xafa bo'lish yo'q. Sochiroqni ichida hech qanaqa jin yo'q. Ochil dasturxon ertak xafa bo'lish yo'q.
osmonda o'zicha yulduz bo'lsak keladi peshonada bo'lmasa xafa bo'lish yo'q ashula aytishdan son ish yo'q ovozni ijrosi o'xshamasa xafa bo'lish yo'q osmonda tanish bilishlik yo'q qo'ldan kelgani shu kam bo'lsa xafa bo'lish yo'q o'n bepturi shuncha odam turibdi mana ko'rdingiz zakadarsiz sizni поддержка qilib turishibdi rahmat lazi yana bu joylarga kirib ketmasdi 5-6 taxrani turibdi bilib oladi bu xafa bo'lish yo'qni xudo xohlasa boshqa versiyasini qo'yamiz bu xafa bo'lish yo'q nimaga kuylagan so'zi man tushunmadim shunga endi haqiqatan shunday deb mundoq qarasangiz so'zlarni agar qaraydigan bo'lsangiz hamma shunday aytadi deyapsiz masalan man shunday aytolmayman chunki ovozim yo'qda yo'q misol siz ayta olasiz harakat qilsangiz kuylasangiz bo'ladida demoqchi lekin qiyinda lekin qiyin no hozirgi kunda bu narsa qiyin emasda odamlar uchun misol uchun mana siz o'z shuni nima deydi aqlingizga yetyapti siz shunday xirgoya qilsangiz ham aytolmaysiz lekin chunki qiyin deyapsiz u aytolmanku vashe qiyinda bu narsa hozir oson mikrofon mana kompyuter to'g'irlandi ashula tayyor yo'q bo'ldi ashula aytamiz hit ashula tayyor да mega hit вот bu yerda shunaqa yo'q biroz svet yo'qmi mana bu yerda oxirgisi bu yerda bilyard o'ynar ekansizlarda ha dam oladigan joy odamlar bilan har kuni kechikmay ishdan keyin shu to'yda hozir odamlar bilan yuramanda to'yda shunaqa dedilar birga yuribmiz dedilar nega unaqa alohida yurmayapsiz oldin alohida o'qitdi sostav bilan yurardiz oldin o'sha odamlar sostavlar toj guruhida yo'q alohida o'ziz ham alohida ham yuramiz ha alohida ham yuramiz alohida ham yuramiz adangizga pul berib turasizmi albatta nechi pul berasiz bir rodan siz dejurga chiqasiz aytgancha yo'q dejur emas dejur emasmi nega dejurga man odamlar bilan birga chiqaman bir roga endi o'zim chiqaman bir o'ziz nechi pulga chiqasiz endi faqat jonli aytasiz jonli janiq bo'lib ketadida adangizga qancha pul berasiz mayli hammasini berasiz yo'q man hammasini oyimlarga ko'proq beraman odamlar ham o'zlari aytadilar shu oilaga nechi pul topsa moshinangiz bormi bor nima moshina gentra kim olib berdi aytib bergan yo'q man mana mani hamma shunaqa deb o'ylaydi hamma shunaqa deb o'ylaydi adasini bolasi adasini puliga yashaydi adasini puliga yashaydi hamma narsasini adasi qilib bergan yo'q hurmatli bularni ko'rib turgan man muxlislar deyishga uyalaman to'g'risi hali muxlislar shuning uchun muxlislarsiz keldi endi bular ham teng kuzatuvchilar kuzatuvchilar g'iybatchilar ko'ruvchilar shunaqa xullas sizlar o'ylagan darajada emas emasmi albatta o'zim ham harakat qilaman moshinamni ham xudoga shukur endi baribir otam o'ziz oldingizmi albatta qanaqa qilib man ololmayapmanku yo'q endi baribir ota onani ham kuchi bo'ladi yordam berishadida albatta albatta ota onani ham kuchi bo'ladi ada 5-6 qo'shib bering o'zim ham tanki qo'shib olaman degandirsiz o'sha ozgina yig'ganlarim bo'ladi o'shalardan misol uchun mana shunaqa vaziyat deb tushuntirsam yo to'g'ri yo'l ko'rsatadilar yo'lmasam qo'shib bo'pti mana man bilan olib turgan deydilar lekin shu payt kelganda обязательно uni oshig'i bilan qaytaraman xudo xohlasa yaxshi niyatlaringiz да вот shunaqa vazi ekan bitta o'sha boyagi joy mana shu qaysi kiradigan joy dedingizu qayerdan qaruvdik buni yo'l bor ekan dedingiz orqaga o'tadigan nima dedingiz bu o'sha anaqa naryodan kiriladi deyapsiz ha вот o'sha ko'chadan bundoq kiriladi bu yerdan endi kelgan odamlarga uy ichidan olib kirib borsangiz ha mana shu tomon kirganingiz yaxshida to'g'ri o'rtoqlaringiz shuni yozib turasizmi ashulachilarga yo'q ashulachilarga yozmayman hozir endi o'zimga faqat nega biznesku bu ham endi hali u darajagacha borda bormi ozgina bor tushunarli bu yerda esa o'tiradigan joy ekan lekin hozircha bar ishlamayapti yo'q otpuskka chiqdimi ha u yoqda umuman kelaversangiz nega yaxshiku choy boy bo'lib turadi disklaringizmi o'zizni yo'q yo'q ko'rilib bo'lgan kinolar oho shuncha kino ko'rganmisiz butun instrumentlar shu bu yoq bardak birozgina bu yoqdachi moskvadan bormi banka deganlar o'zbekchilik issiq kelyapti bu yoqda bu yoqda oyna ochib juda issiqda o'zi pastda mana bu kim akasiz kimi bu akamni to'ylari bu akam bu keniyim buvimlar oyimlar dodamlar shu yerdalar hozir ko'rdim ha anaqa gaplashdik nima bo'lganlar ozgina faqat buvingiz bilan gaplashaolmadik dodam endi buvimlar to'rt tushunasizlar ijodkor odam o'zizroq nimaa bu sizniki общий oilaga yaxshi общий bizada hamma narsa
Вот, xullas shu. Bu o'zida bet turmasa kerakli baribir. Bo'mlar bo'tib turishardi. O'zining ham do'mligi bor. Bo'mlar shu boshqa payt bitta o'zlari qolganlar keladi. O'sha ketalni odam bilan o'tib turishadi. Maqtanib yurasizmi? Men ularni nevaralariman, maqtanasizmi? Maqtanaman. Maqtanaman shunaqa insonlarni farzandi, shunaqa insonlarni nevarasi bo'lganimdan faxrlanib maqtanaman. Bir xil maqtanmaydi. Rayhon sensi bor-ku, aytmasa kerak Rayhon sensligida. Yo, endi uyalamadingiz. Bu mana menda bunaqa narsa bor-da, qarang. Misol uchun siz kimdir hurmati bo'yicha men bilan gaplashadigan bo'lsangiz, men gaplashmayman bu insonlar bilan. Yo, men unaqa insonlar bilan gaplashmayman. Chunki siz meni bundan hurmatlar orqali gaplashyapsizmi? Uni ketdim menda. Ha, chiqib ketaman. Yo, rostdan unaqa insonlarni yoqtirmayman-da. Mansabparastlarni gaplashgan. Mansabparastlarni yoqtirmayman. Insonni to'liq o'zi bilan, misol uchun gaplashish kerak deb, bu qanaqa bo'lsa. Sizni buvingizchi hamma checha deb tanitdi. Haqiqiy ismingiz kim bilmas ekan? Azizbek Matova. O'zbekiston xalq aktrisasi, artisti Azizbek Matovani nevarasiman. Shundan faxrlanaman. O'sha haligi menga sovg'a qilingan pushkalada mana, mashhur muxlisamizdan. Qaynagan suv so'zi shuna bo'ladi. Ha. Bizani Instagramda, YouTube'da qayerda kuzatib borasiz? Men endi ko'pincha YouTube'ga kiraman. YouTube'da ko'rib o'tiraman sizlarni. Shuningiz. Shunaqa juda qiziqarli. Shunda ham hali zamonaviy deydi, mana nima deydi. O'zi sizlarni muxlislaman. Rostdan. Voy, xursand bo'lib ketdim. To'g'risi. Hali onam shumul topilmagan narsalarni topasizlar shunaqa. Shok bob, a? Shok. Haqiqiy inson. Kirganingizda ham shok bo'lib qoldingizmi o'zidan ko'rib? Da, ko'rib. Juda ham anaqa nima deydi, oliy darajada. Agar shu sahifani televideniyada ham ochilsa ham bundan yaxshi bo'ladi. Endi televideniyaga bunaqa narsani qo'ya olishmaydi, bilasiz-ku, u yog'ini kesish kerak, bu yog'ini kesish kerak bo'ladi. O'shaning uchun. To'g'ri. Adashmasam, siz ijoddan boshqa yana nimadir ishingiz bor, to'g'rimi? Yo, ijod. Faqat ijod emas-ku. Aldamay. Ijod. Kliplar qilmayapsiz, misol uchun. Juda ham kamdan kam sizni ko'ramiz telekanallarda. Ko'proq to'g'ri ko'raman, endi xayriya konsertlarida ko'p ko'rganman sizni. Endi sir bo'lib qo'ya qolsam. Ha, aytmaysizmi? Ya. Mayli, unda keyingi savolimizga javob berasiz. O'g'lingizga qancha pul tikkansiz? Shu paytgacha hozir to'g'risini aytsam. Yo, sir bo'ldi. Kinayam. Sir bo'lib qo'ya qolay. Iti. Yo, menga emas. Mana shu kuz muxlislari uchun ayting. Juda ham ko'p, a? Ancha. Ancha, lekin hali yana ancha bor-ku. A, yana bor-a? Shoubizda bilasiz, juda ham ko'p pul kerak. Endi to'g'risini aytsam, hozirgi davrda bizning davrimizda bunda yengilroq bo'lardi. Hozirgi davrda sal qiyinroq. Telekanalga pul, ashyo yozishga pul, bunga pul, klipga pul. Endi to'g'risini aytganda, agar u san'atkorga san'atkor bo'lib qali qiziqib san'atkor bo'lgan bo'lsa, bizaga o'xshab endi aytmoqchiman, bu ota kasb bo'lib bo'lmasam bo'lsa, ularga qanaqadir sal osonroq bo'ladi. Otasini taniqligi, otasini bo'lmasam onasini taniqligi, mana o'zingiz ko'rasizlar, bilasizlar, ularga osonroq sal. To'g'ri, lekin mafsan lekin noldan boshlaydigan san'atkorlarimizga hozir qiyin. Negaki, o'zini san'ati bo'lsa ham boshqa bo'lsa ham bu narsalar hozir rol o'ynamay qoldi, ahamiyatsiz qolyapti. Shuning uchun bir narsani endi so'rardim. Xudo xohlasa yengilliklar bo'lib qolishi kerak. Sizda? Yo, bizada emas, umuman o'zi. Mana shu televideniya orqali yoshlarga e'tibor boshqacharoq bo'lsa kerak deb bilaman. Xudo xohlasa faqat shuni kutyapmiz. Negaki, shu talantli bekordan bekorga o'tib ketib qolishi shu sal qiynaydigan joyi bor. Bugun qanaqa xursand bo'lyapsiz, o'g'lingiz qarang, siz qanaqa xursandsiz bugun. Endi bizani onasi bilan kelyapsizmi? Onasimiz bu xursandchiligingizni ko'rsatmang. Orzuyimiz bo'lgan. Lekin Izzatillani mana shunaqa kunlarni ko'ramiz deb, boshqa Xudoga shukr, mana endi sekin-sekin hali yoshiga yarasha. Hozir endi yoshlar ko'proq, lekin Xudo xohlasa rejalari umuman san'atda boshqa narsa. San'atda xalqimizga xizmat qilish, katta-katta konsertlarni berish. Mana o'zim niyatim endi faqatgina bu xalqimizga taniqli bo'lmasdan dunyoga ham taniqli bo'lish. Shunaqa orzuim bo'lgan. Iloyim niyatlaringizga erishing. Shunaqa kutaman deb o'ylaganman. Endi ba'zi bir sabablar, to'g'ri, hozir endi
qanaqadir balkim san'atkorga yetishmovchilik taraflari bo'ladi. Bu balkim yaxshiligidir. Bunaqa narsa bo'lmasa ham san'atkorda intilish bo'lmaydi. Shuning uchun sochidan topgan kelyaptir. Xudo xolisa bo'ladi. Hamas. Keyingi savolim, mana juda ham ko'plab to'ylarga boraladi o'g'lingiz. Ya'ni sastavlar bilan sizga plopki beradilar, to'rsin edi faqat. Endi to'rsin etsam men o'zim bilan yuradi hozircha. Lekin alohida sastavlar ham? Yo'q, unaqa bizani uyda unaqa hali onlarim ham nafaqat Izzatilla, bo'lsa katta o'g'larim ham boshqa ham bizani uyimizda unaqa pulni bekitib, masalan bir narsa. Yo'q, pul olib sizga? Albatta olib keladi. Nega olib kelmaydi? Mana ada shuncha pul topdim, deb-a? Men endi o'zim yoshligimdan faqat ota-onamga olib kelganman. O'zim ham bolalarimdan ham xuddi shu narsa qaytdi. Men to'g'risini aytsam, muxlislarga, umuman xalqimizga yetmoqchiman. Kim agar shu farzandini o'stirib, uni voyaga yetkazib, undan rohatini ko'raman desa, menga o'xshab rohatini ko'rsin deb duo qilaman. Balki men o'zimni ota-onamni duosini olganman, farzandlarimni xuddi menga o'xshab duolarimni olib, ota-onasini duosini olib, kam bo'layotgan joyi yo'q. O'shaning uchun nima bo'lganda ham kimni farzandi bo'lsa ham meni farzandlarimga o'xshasin deb. Iloyim, aytganingiz kelsin. Shu. Hozir endi uyingizni tomosha qilamiz. O'g'lingiz ko'rinadi. Ko'rishimiz kerak-ku? Ha, mana bitta. Siz rasmingiz. Turmush o'rtog'ingiz bo'lak. Bu Izzatilla. Izzatilla yoshlik paytida qiziqqan, katta o'g'lim sportga qiziqqan. Surayyo. Bu qiz esa nechinchi yilda tushgansizlar? Endi buni aniq ismini taxminan. Taxminan shu. 99 mikan? 2000 oshib bo'lsa kerak. Damashin telefoningiz ham bormi? Qani? Ishlar ekan. Ma'no zakarsati qo'yib qo'yishadi-yu. Shunaqa deb o'ylagandim. Lekin rost ekan telefon ekan. Menga yoqdi shunaqa telefon. Bu yerda esa oshxonalar hali ko'ramiz. To'rtib ko'ramiz yo'da. Menimcha hali ham bo'shashmadim ular. Bo'shashdi. Ko'pincha ko'raman. Sizni ko'p san'atkorlar bilan ko'p o'tirasizlar. Shukrulloy Isroilov, Shahzod Guroha, keyin Farhod Alimov. Ichlardan eng yaxshisi kim? Ayting, to'rsin ayting. Hammasi o'zgacha. Nega siz ularga chetga ketmadingiz? Yaxshi bo'lmasa bu bolalar hammasi bir joy bir annaqada o'tirmaydi-ku. Ular ketishdi-ku birga chetga. Ha, endi. Sizga tashab kelishdi, kecha kelishdi. Kecha kelishgan. Shukrulloh, endi yoshlikdan katta bo'lgan do'stlarim. Rashid Xalif. O'zim og'aynim. Do'stam, Abuka xonim. Shunaqa. Siz olib ketishmadingiz? Boshda. Yo'q, men olib ketishdim. Xafa bo'ldilar sizlardan, do'stlarim? Yo'q. Mana o'zim ishlarim bor edi. Ha, shachi bormaydiz. Ular mazza qilib kelishdi, siz bormaydiz. Qarsam chunki o'zingiz-ku, har safar birga ko'rardim sizlarni. Rahmatli Obid aka ham sizlarni kirgilar dedilar. Shu shu Obid aka ham endi ustoz bo'lganlar. Nima bo'lsa, qaysi kunlarimiz bo'lsa, hamma yaxshi, yomon kunlarimiz ham shukrlarda o'tgan. Billa o'tgan. Hammas. Hozirgacha faqat boshqa san'atkorlarimiz bilan ham Muzaffarxon, Addazimi, Do'stjon Baydullayev. Otta qolaversa bu yerda Bahodirjon bor, Abdulvohid bor, Bahromjon bor, Jo'lonbek bor. Hammasi san'atkorlar bilan hozirgi yosh san'atkorlar bilan ham xudoga shukr bilamiz. Shaxsan chaqirib chiqib, chaqirib turishadi. Ustozday, ustozday ko'rib xursand bo'lamiz. Hali yoshlar orasida o'tirib, o'shalar yoshligiga qaytganimizda o'tiramiz. Bizga o'tgan san'atkorlarni ko'plari o'tib ketdi. Shuning uchun mana rahmatli Muxur akamgilar. Qattiqdorlar, qattiqdorlar. San'atkorlar bularda tushuncha ham boshqacha edi. Hozirgi san'atkorlarimizda ham tushuncha boshqacha. Yoshlarimizda o'zgacha. Hammasi o'zini davri bilan. Hammasi sog' bo'lsin. Umrligini uzoq qilsin. Ijodlariga barkamollik tilab qolamiz. Sog' bo'lasiz. Sizlarga ham ijodingizga muvaffaqiyat. Sog' bo'linglar. Bundan ham odamlar shokka tushirib yuraveradi. Iloy. O'g'lingiz hali ham bo'lmadimi? Suqot qomadilarmi chiqib, o'zlab? Ah, uchuk zat chotdi mana cho'la. Podvaldagi intervyu. Ketdi. Ketdimi?
Osa charchadingiz bugun? Yo'q, charchashim. Shuncha men yoqtirmisiz? Siz yerib qolmagan bo'lsangiz bo'ldi. Yo'q, aylanib yurdik siz yo'g'ingizda. Ha, bilan tomosha qilib. Men sizni ushlamadim-da, mana bugun ko'rdingizmi? Ushlamadim. Foydalanib oldingiz demoqchiman. Ha, shu kirish mumkin bo'lganda. Kirish mumkin emas bo'lgan joylarga ham kirdingizmi? Kirdim, hamma kirdim. Vannalarga kirdim, spalniga kirdim. Asosiy joylarni ko'rib chiqdim, tozaligini. Aytdim, kim tozalaydi deb javob bermadi hali. Haftada adashmasam bir marta keladim. Haftada bir marta. Endi men to'g'ri hisoblamaganman, u haftada bir marta ko'raman. Endi yosh bola uyda bunaqa toz bo'lib turish juda ham qiyin-da. Shu kelib anaqa general nuborka qilib ketishadi bizda. O'zi bor odamlar shunaqa. Ha, shuni kelib nuborka qilishadi. To'g'ri, necha yosh qiz bugun? 22. 22 ham? Chiroyli data. 22. Chiroyli. O'ylasiz. Mabr katta bo'lib qo'pol qilib aytganda bizani aytishadi, xokiz bo'lib ketasan deb. Xokiz bo'lib ketayotganingiz. Yo'q, hali yoshsiz-ku. Men endi 22 ga kiribsiz. Men esa 18 ga. Bu yerda shunaqa savol kelibdi-da. Bu izli haqida. O'zingiz ham ko'rganmisiz kommentariyada. Ko'rdim men faqat bu bola kim deganlarni ko'rdim. To'g'risi ko'zimga shular ko'rindi. Izlar yaqinda xudo xolisa yaxshilab bilib olasizlar. Mana jahl chiqib ketdi kameradan. Nima bo'ldi? Svetochka. Bugun shunday turdi. Mayl romantika bo'ladi. Qarang, kamerada yaxshi chiqdimi? Zo'r chiqdi. Ko'rmadingiz-ku? Zo'r chiqdi biz. Bitta ko'ringlar. O'tirmaysiz, hozir kamerada ko'rasiz. Balalarimning yuzini dekadini ko'rganmisiz? Ha? Balalarimning yuzini. Ovozga. Zat. Nima bo'ldi? Tugadi. Svetochka nima? Tugadi. Hozir telefon berib turaman. Sizlar atila o'chirdinglar. Davom etamizmi? Ha, davom etamiz. Bo'lmadi. Qarog'i nima qilsin? Olib chiqib ket, ko'tarib olib chiqib ket. Bor, o'zi Wi-Fi yetadi. Parik emasmi? Bo'ldi, bor endi chiqdi. Parik ekan, qara yurib ko'rasan. Parik emas, o'zi kim ana? Keyin shu bir-birligini yaxshi ko'rib, oila qurib, keyin farzandlar, mana onamlar. Shu boshlab qilib oila davom etib ketganda. Atak rostdan ham shunaqa ekan. Qara bilishadi-da. Qiyinchilik bilan katta bo'lishgan. Bu koronavirus yetib keldi. Kelmas. Romantika. Yaxshi bo'lib qolasiz. Voy, yaxshi. Bu optik iltimos. Xafa bo'lish yo'q, ko'rsatuv bor-ku. Uyishtirilganmi shu? Xafa bo'lish yo'q, ko'rsatuv. Bugun tug'ilgan kundi ko'p hamma yodda bo'lsa qilib, xafa bo'lishni to'g'ri tushunasizlar. Xullas, xafa bo'lish yo'q, ko'rsatuv. Ha. Birinchi bilmaganman. Boshida sen başta ko'rdingiz qanday qiz deb ko'radi. Xullas boshda bilmaganman. Keyin o'rtasiga kelganda bilib qoldim. Qatta bilib qoldim. Ana mamnaqa to'rt teshikda bor, o'sha yerdan Google chiqib turganini ko'rib qolganman. Ha, bu syomka bo'ladi degan. Sizlar olib chiqib ketavering, bo'ldi ishingni yopib qo'yasiz. Mana shu qat, tashqa. Eshikni yopib qo'ying shu yerda. Asablar. Navpasit kerim? Navpasit? Yo. Uspokoyishchi dori bor menda. Shu yerda eshigini yopib qo'ying. Ha, keyinchi? Svet yo'q, Wi-Fi yo'q. Baqir chaqir, janjal. Shunaqa qiziq bo'ladi, zato. Tugadi. Davom etamiz. Xullas, xafa bo'lishi yarmidan bilib qolganman. Keyin uni berishga to'g'ri kelgan, to'g'risini aytsam.
Mana bu yerda ko'rib qoldim. Men rasmni soqollaringiz bo'lgan ekan-a. Hozir ham soqollaringiz yo'q. Endi bugun chiroyli bo'lib oldim. O'zi bormi-da, bastani bilan. Kim biladi, shuna savol kelibdi. Qay birini tanlagan bo'lardingiz? San'at sohasimi yoki islom dinimiz nima deyshibdi? Men, конечно, islomni tanlagan bo'lardim. Endi bitta umuman, yo'q, to'xtang. Bu yerda birinchidan solishtirish o'zi noto'g'ri narsa-da. Bu islom bilan san'at solishtirish umuman to'g'ri kelmaydi, solishtirish bo'lmaydi. Masalan, ko'pgina san'atkorlarimiz Farruh Soyib o'z bilasiz yana. Aha. Yana. Sardor. Ular ijoddan ketishdi-ku. Shunaqa ma'noda aytishmoqchiman. Yo'q, unaqa bo'ladigan bo'lsa. Qami yo'qmi? Kimga aytdi? Vaziyat chiqardi. O'zim bitmas. Uzr. Mashqni zibran o'tirsin bo'ydi. Mayli, shunaqa bo'lishi kerak ekan. Qiziq bo'ladi-da, to'g'ri. Oddiy tinchgina, ko'p mashinaq shu bo'lish kerak. Shok bo'lish kerak-ku, shok. Shok ham shok bo'ldi lekin. Mana. Xolos. Endi o'zimiz musulmon bo'lib tug'ilamiz-da. Masalan uchun din bilan san'atni solishtirish bu noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Lekin endi baribir ham masalan uchun albatta hammamiz musulmon dinini tanlagan bo'lardik menimcha. Nima deydi? Shu yo'ldan ketishi. Nimaga chet elga borib, mana shunaqa konkurslarda ishtirok etgisi kelmaydi, Rossiyaga borib? Chet elga, masalan, Amerikaga bir marta X Factorga topshirganman-da. Xo'p. O'tta menga priglashenie kelgan edi. X Factorga hali o'z beli chiqmagan o'tgan. Boring, qarang, mana zo'r talant. Endi o'sha paytda viza bilan ozgina muammo bo'ldi, berishmadi menga. O'tgan Germanish Got Talent degani bor. U anaqada Germaniyada bo'ladi. U nima bo'ldi? U ham shu. Kirdim posolstvoga, o'tdi ham berishmadi. Yo, posolstvo berishmadi. Shunaqa bir 3-tami shansimni yo'qotdim de. Demak, hali bor oldingizda shans. Bor. Chunki hali yoshsiz, hali imkoniyatlar, eshiklar ochiq sizga. Xudo xolis. Asosiysi talant. Talantga ko'z tegmasin. Ijodingiz bundan-da yuksalib, xudo xolasa, RUTVLdan kelasizmizga, Naprasilis ko'rsatuviga, Moskvalardan shunaqa hali zvezda darajasiga ketasiz. Xudo nasibi ham yaxshi tilaklarim sizga tilab qolaman. Endi bugun aynan tug'ilgan kuningiz uchun yaxshi tilaklar aytaman. Bu qiynamayapsiz-a mana. Bugun tug'ilgan kun charchagansiz. Endi siz bilan xayrlashamiz. Kattakon rahmat. Rahmat sizga. Kelganingiz uchun rahmat. Sizga ham. Shuncha san'atkor turganda bizaniki kelishi o'zingizga o'ylab turdingiz. Rahmat shuning uchun kelganingiz uchun. O'ylaymanki, bu oxirgi intervyuimiz emas. Ko'rishamiz. Va albatta tanishganimdan xursandman. Bizni ko'rib turganlarga ham barchaga sog'lik salomatlik tilayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shu kuzga omad, kuzatishda davom etinglar. Hamda daromad-a bizga. Albatta. Chunchilarni to'g'rilab olsanglar. Nima intervyu turgandan keyin svet yoqildi, men tushunmadim shunga. Menimcha shu bolalar tezroq ketsin, biz bilan o'tirsin deb o'chirib. Ha, haydashdi. Ha, ketyaptilar deganda yoqib yuborishdi meni. O'shada ketdik endi mana. Yomg'ir ham quydi, qarab ketamiz, bilmadim. Xafa bo'ldim. Yig'lamayman. Kim? Boshqa xala. Kim u? Ha, yo'q, qalas. Kimga qalasiz o'zi? Voqa topib qo'yishdi. Voqa koronavirus. Aldotdilar, Budapeshtdan keldi va Xitoydan keldi. Xitoydan deshtiyu, aka? Cheris Xitoy. Babayga keldim, qo'rqib keladi. Babay kimni aytmadimi? Bolam qo'rqitib. Bolam Svet. Yo, bo'lmasa ketamiz hali. Kamera ko'ryaptimisiz? Hali shomiz. Chilaga roch. Rahmat kattakon. Mana bizning Svetimiz o'chirib qo'ygan bolalar. Mashina o'chirib qo'ydi. Mashina o'chirib qo'ydi, turib paytda. Salom afrin. Kattakon, rahmat sizlarga. Yaxshi holinglar. Onajoningiz bilan tanishib juda ham xursand bo'ldim. Juda ham. Nima Svet o'chib qoldimi mana? Nuch qoldi. Buni ham kontrol qilsanlar. Ham yo'q. Sen ham ko'zi bor, deymi? Mana men gap yo'q tushkunlik kasalligi tezroq ketib kerak. Kattakon rahmat sizga. Tanishganimdan xursand bo'ldim. Juda ham yaxshi inson ekansizlar. Kelib turinglar shunaqa. Xudo xolisa. Eshigimiz har doim ochiq. Bo'ldi, o'rtalaringiz yo'q chaqirib. Mening telefon bor. Rahmat. Mayli, jo'tsizga omad. Yaxshi o'tkazib olinglar tug'ilgan kunni. Yaxshi qolinglar. Rahmat. Ketdik. Maktab qaytib. Ha. Ro'mol. Ya ro'mol deb bo'lmaydi. Zubayr o'z qo'rqib ketdi mana ko'rib. Tam shu qizdan qo'rqib ketmasin. Ketyaptimi? Ketdik. Bu yerda bo'yapti. Ketishim oldidan bab ko'rib ketishimiz kerak, ko'rasizmi? Osh. Adamlar. Ha, osh qotdilarmi? Osh beryaptilar. Yaxshimisiz, tumsiz? Mana osh.
Bizi ketishimiz uchun osh tayyorlamoqda. Ketishimiz uchun. O'tirchilik kerak. Svetlana, o'sha bo'lib qoldi-da. Mayli, yaxshi o'tkazib olinglar tug'ilgan kun. Endi oilaviy bayram-da bu. O'tiring. Xohlasang yana kelamiz endi. Xudo nasib qilsa. Aytdim, rutubadan yuboramiz deb. Boshlovchilarni xudo xohlasa. Undan keyin ijod qilsinlar, yaxshi ash kliplar chiqarsinlar. Aytib turingman, aniq bermayaptilar-da, oxirgi payt o'zing tegan hammasini. Patishka qilish kerak yoshlarni. Ijod uch yildan beri to'xtatibdi. Ya, ijod buni olib ozgina sir so'radi. Hozirgi paytda yoshlarga yordam qilish kerak, to'g'rimi? Mana adres borlar, hozir yordam beradilar, shuncha yordam. Chiqarasizlar hali. O'zingizlar ko'rdingiz, studiyalar, shuncha yordam. Mayli. Rahmat kattakon, yaxshi o'tkazdingiz. Sog' bo'ling. Rahmat.